o'zi mana Qirg'iziston geografik jihatdan, siyosiy, geografik jihatdan ham deyarli ikkiga bo'linib qolgan, ko'rgan bo'lsangiz, o'sha Jalolobod, mana O'sh, janubiy Qirg'iziston alohida ko'rinishga ega va shimoldagi Qirg'iziston o'sha Issiqko'l, poytaxt Bishkek va boshqa hududlari bir shuning uchun Qirg'izistonni ko'pincha o'sha ikkita klan deb nima qilishadi, shimoldagilar va janubdagilar. Hozir shunday tandem yaratildiki, bu tandemning kuchi nimadan iborat? Mana qarang. Ikkala mana har doim siyosiy kurashda Bekzod mahalliychilik baribir ming afsuski borda bizda. Ming klanlar, hali hamma joyda bor. Buni hech inkor qila olmaymiz. Mahalliychilik baribir o'sha tomir otib ketgan, bu asrlar davomida shakllangan. Buni sovet tarixiga, sovetlarga men to'nkamoqchi emasman. Bu azaldan bo'lgan, o'sha qadim zamonlardan. Endi bu normal nimada Sharq uchun, biz ayniqsa O'rta Osiyo uchun qiziqqon. Endi hozirgi tandemning kuchi nimada qarang. Ilgari Qirg'izistonda mana shu ikkita hudud doimo siyosiy kurash olib borganda, ya janubliklar va shimolliklar kim hokimiyatni kim qo'lga olish. Mana masalan nechta prezident almashib ketdi axir Qirg'izistonda. Akayev, Bakiyev, Jeenbek, qancha prezidentlar almashdi. Qirg'izistonda 3 marta revolyutsiya bo'ldi. 3 marta. Masalan o'sha 2005-yildagi, 2010, 2020-yillardagi inqiloblar, o'sha lolalar inqilobi deb atashdi va boshqa inqiloblar, o'zi mana shu inqiloblar ta'sirida mana shu prezident almashuvi ularda doimo shu yuz berib turdi va oxirgi o'sha inqilobdan keyin o'sha Sadir Japarov hokimiyat tepasiga keldi, Bekzod, bilasiz buni. Endi boyagi tandemni mana shu yutug'i qarang, Tashiyev janubni o'sha eng nufuzli nimasi? Bu kishi Japarov esa shimol. Ko'rdingizmi? Ikkala o'sha hudud birlashdi ikkalasida. To'g'ri, bular o'rtasida hali do'stona nimalar bor. Endi ba'zi bir siyosiy politologlarning aytishicha, bular keyinchalik balki to'qnashmasmikin degan xavotir ham bor-da. Menimcha to'qnashmaydi, chunki ikkita azamat yigit do'stona bir-biri bilan millatini sevadi. Ikkalasi ham Qirg'iz millatini sevuvchi, mana Sadir Japarov ham, o'sha Qamchibek Tashiyev ham vatani uchun, millati uchun menimcha ular o'sha ayovsiz ko'rinishga ega bo'lsa ham, ba'zi ishlari qattiq qo'llik bo'lsa ham, lekin mamlakatni menimcha oldinga olib ketyapti. Endi iqtisodiy jihatdan biz boshqa muammolarini aytdik-ku boya Bekzod. Buni gapirmaymiz chunki Qirg'iz xalqini o'ziga havola. Mayli, bizni ular o'sha bu yerda so'ksa ham mayli, lekin biz bularni tanqid qilishga, umuman qo'shnilarimizni tanqid qilishga hozir haqqimiz ham yo'q-da. Bu biz uchun endi do'stlashib kelayotgan xalqlar, ya'ni bu siyosiy va nima jihatdan ham noto'g'ri deb o'ylayman. Hatto biz shaxsiy fikrimiz davlat rivojlanishida juda muhim rol o'ynayotgan shaxs-da bu. Shunday. Olib ketmoqda lider sifatida. Mana masalan Tashiyevni menga o'sha yoqqan taraflari, Tashiyevni endi bilmayman qanchalik ular tanqid qilishlari mumkin. Bitta nimasi yoqdiki, bitta gapi zo'r gapirdi-da Bekzod. Mana o'sha o'zbeklar O'shda gapiryapti, adashmasam, O'sh yo Jalolobodda bo'lyapti bir yig'ilishda. Aytayaptiki, mana shu yig'ilishda o'tirganlarga aytayaptiki, o'sha 2010-yildagi boya qonli voqealarni eslatyapti. O'zbek Qirg'iz o'rtasidagi o'sha boyagi uyushtirilgan fitnani gapiryapti-da. Endi bunaqangi ahmoqgarchilik takrorlanmaydi boshqa dedi. Men yo'l qo'ymayman bunga dedi. Mana shuni yaxshilab eshitib oling. Bitta o'zbekni boshidan soch to'kilmaydi endi dedi. Bu bitta bir tuqqan xalqmiz dedi. Yana mana shunaqa ahmoqgarchilikka kim agar provokatsiyaga maqsa endi ayamaymiz dedi. Barakalla. Mana shunday boshqaruv kerak. To'g'ri, u boshqa masala, endi uni boyagi o'zini nimasini, parlamochiyalarini haddan oshirib yuborganligi aytdim-ku, boya qirg'izlarning o'ziga havola bu narsa. Sadir Japarov ham mana shimoldagi o'sha klanlarni barchasini birlashtirdi, Tashiyev esa janubdagi nimalarni birlashtirdi. Bittasi prezident, ikkinchisi hozir o'sha GKMBsini, ya'ni xavfsizligini boshqaryapti. Tashiyev general polkovnik. Ikkalasi ham mana xalqaro obro'si ham oshib boryapti, O'rta Osiyoda ham, o'sha MDH mamlakatlarida ham. Sadir Japarov Toshkentga ham keldilar, mana ko'rgan bo'lsangiz, esingizda bo'lsa, bizning prezidentimiz bilan ham yaxshi aloqalarda Qirg'iziston va Qirg'iziston o'zingiz aytganda iqtisodiy jihatdan baribir bor, progress bor. Taraqqiy qilyapti.
Japarovni gaplari esingizda bo'lsa, men uyaldim dedi-ku O'zbekistonga borib. Uyalib ketdim dedi-ku, O'zbekistonda hamma narsa ishlab chiqarilyapti dedi. Ko'ryapsiz? Ya'ni bu mardonavor mana shu bizning mamlakatimizda qilinayotgan ishlarni mardlarcha tan olishda va u nima oldi o'ziga. Ko'ryapsizmi? Bu yerda yaxshi tomonlarni ibrat aytdi-da, O'zbekistondan biz ko'p narsa o'rganishimiz kerak. Ya'ni Qirg'iziston ham kelajakda mana shunday ishlab chiqarish, rivojlanishga kirishimiz kerak. Biz faqat agrar va mana shunaqa turizmga bog'lanib qolish kerak emas, deyapti-da. Bular to'g'ri yo'lda balki deb o'ylayapman. To'g'ri yo'lda, balki emas, aniq. Demak, sanoatni rivojlantirish kerak. Faqat foydali qazilmalarga qarab qolib, faqat turizmga qarab qolish endi chorvachilik. Chunki boshqa sohalarni ham rivojlantirish kerakligini Sadir Japarov mana shu Toshkentdayoq menimcha anglab uni aytdi. Shu o'z og'zi bilan aytdi. Tashiyevga keladigan bo'lsak, uni boyagi mafiyaga qarshi kurashi, Qirg'izistondagi yirik OPGlar, yana bitta nimasini eshitib hayron qoldim. Endi OPGlar bo'lmaydi, to'g'ri aytdi. Ya'ni jinoiy guruhlar bo'lmaydi, mafiyani yo'q qilamiz dedi. Bo'ldi, bunaqa ahmoqgarchilik yetadi dedi. To'g'ri-da, nima kerak bu? Mafiya, boshqa narsa bo'lmaydi Qirg'iziston. Qirg'iziston qonuniy bir normal mamlakatga aylanishi kerak deb, xavfsiz demokratik mamlakatga aylanishi kerak. To'ppa-to'g'ri, juda ham ajoyib bu gaplar. Men buni bu masalada Tashiyevni to'liq qo'llab-quvvatlayman. Japarov bilan Tashiyev ikkalasini. Azamat yigitlar haqiqatan. Chunki qattiqqo'llik bo'lsa ham o'sha normal bir mamlakatni oyoqqa qo'yish kerak. Mamlakat 3 marta revolyutsiya ko'rdi, Begzod. Bunaqada qara o'sha demokratiya edi. Lekin keskin rivojlanib ketmadi-ku Qirg'iziston. Men bir narsa aytmoqchi edim. Kecha kunduz o'qib turdim-da shu informatsiyani. Hozir bilasiz, elektr energiya cheklovlari joriy qilinmoqda-da Qirg'izistonda, ya'ni elektr yetishmovchiligi sababli. Ya'ni kechqurun 10 dan keyin qaror chiqargan hukumat. 10 dan keyin торгово-развлекательный, ya'ni ko'ngilochar boshqa joylarda shovqin solinadigan turar joylarga yaqin joylar to'xtatsa ish faoliyati soat 10 dan keyin kechqurun. Odamlar shovqinni buzmasin, kamaytirsa energiya sarfini. Shuni bahonasida butun anaqalada militsiya xodimlari va hokimiyat xodimlari, masalan, xuddi shu bo'lgan O'shda, Bishkekda chiqishgan reydga kuni kecha bo'tgan borib o'chirtirishgan. Yo'q, sen haqqing общепитga kirgan, o'chirtirgan, xuddi masalan ovqatlanib turgan joyga kirib, kafega borib o'chirtirgan, magazinga borib boshqa qilib, sen shovqin qo'ysan, kafe egasiga mana generator ishlatyapman, jilo yo'q yonimda desa, yo'q, sen noto'g'ri ishlatyapsan, o'chirtirgan. Bu xalq noroziligiga sabab bo'lgan. Ya'ni chunki ovqatlanish uchun kerak-ku joyga borishga. Albatta. Endi biznesga ham sal biznesga ham, chunki biznes egasi men shuncha nalog to'layman, shuncha ish yaratyapman, qanday pulim oqlayman deb to'g'ri tanqid qilgan. Begzod bir narsa esimga tushib ketdi, agar ruxsat bersangiz. Istanbulda 2018-yilmi bir kafeda nima qilib o'tiribmiz-da. Keyin endi ular ertalabgacha ishlaydi-ku, dang'ir-dong'ir muzika. Keyin men aytdim-da, bizda 10dami yopiladi, bizda 11da desamda hayronman-da. U nalogni qanday to'laydi bo'lmasa deyapti. Bizda ham shunaqa holat. Yo'q, lekin o'tda keyin Sadir Japarov kecha chiqardi, o'zini sahifasida aytdi. Men aholidan uzr so'rayman dedi. Ya'niki, meni qo'l ostimdagilar noto'g'ri tushungan. Berilgan topshiriqqa. Ya'ni biza qo'ygan u loyihamiz degan deputatlar kirg'azgan shovqinni kamaytirish uchun. Agar u nima deydi, jiloy kompleksdan uzoqda bo'lsa, mayli, ishtasini faoliyati. Men unaqa topshiriq bermagandim, aytdi aholidan. Endi anu kuch ishlatuvchi organlar har doim bilamiz, oppozitsiya deymizmi, bilmaymiz ular nima aniq. Buni bilib bo'lmaydi hamda, balki bularga muxolif gapi bor-ku, to'ppisini olib kelginsa kallasini xuddi shunaqa qilishgan. Lekin mana lider chiqib aytayapti, men unaqa topshiriq berman. Men chora ko'raman o'sha rahbarlarga. Bersin imkoniyat. Iqtisodiyot rivojlanishi uchun ishlash kerak. Mana Toshkentda bilsangiz, hozir bir qancha ko'chalar gastronom universitetlar 24 soat yiqilyapti. Endi Begzod qattiqqo'llik kerak albatta. Uni hech kim nima qilmaydi, inkor qilmaydi, lekin nima deydi, qonun doirasida bo'lish kerak. Xuddi shunaqa. Unaqada mana borib o'sha haqiqatan to'g'ri aytasiz. Borib uzib tashla desa, uzib tashla. Bu yerda xalq aholi bor, masalan, suvni uzib tashla, gazini uzib tashla. Endi bu hech qanaqangi ramkaga to'g'ri kelmaydi-da. U xalqning noroziligiga olib kelishi mumkin. Men nima demoqchi bo'lganimni, ya'ni hukumat rahbari topshiriq beryapti, lekin ispaniyasi boshqacha. O'zi ana bir misol keldi. Ya'ni bitta oila rahbarisiz, 10 o'g'lingiz bor deylik.
hammasi har xil xarakter-ku. Albatta. Qaysidir odobli, qaysidir to'polonchi boshqa, hammasini bir xilda ushlab turamiz. Hukumat rahbari ham xuddi shuni topshirib beradi. U o'zi idrok qilgancha, u o'zi tushungancha uni talqin qiladi. Albatta. Ya'ni o'sha lekin qoldim zo'rda chiqib, o'z sahifalarida yozyapti, "Men unaqa topshirib bermayman." Noto'g'ri ispaniyaniga ketib qolishibdi tushunchada. Lekin qonun bo'yicha faqatgina shovqin soladigan jiloga yaqinlikni men tushuntirishyapman. Men kechadan boshlab yana ruxsat berilyapti. Ya'ni shu ya'ni Ispaniyada xato ketishi bu liderlar aybi emas-da bu. Bekzod, bu baribir rahbarlarga ham ko'p narsa bog'liqda. O'sha nazoratni qattiq nazoratni o'z qo'liga olish kerak. Boyagi o'zini vakolatini oshirib yuborganlarga qat'iy chora ko'rilmasa, bu davom etaveradi-da. Xuddi shunaqa. Va gapni kim eshitadi? Baribir o'sha Tashiyev eshitadi va Japarovning o'ziga boradi. Sen qilyapsan, ikkalang qilyapsan deydi. Faktически bular balki uni xohlamayotgandir-da. O'sha Tashiyev ham necha marta aytadi. Agar kim nimasini oshirsa, mendan ko'radi deb aytadi. Va bu masalada endi mayli o'sha Qirg'izistonning ichki ishi bu, lekin o'zingiz biznesmensiz, mana bilasiz, biznesga ham yengillik kerak-da. Nafas olmasa uni bo'g'sang qanday? U aprichniklarda nima farqi bor? Mana Ivan Groznyning aprichniklari bo'lgan. Baranoni jazolab kelsa, uni o'ldirib, otib, so'yib, narsasini tortib olib kelishi. U xatoda, u rivojlanmaydi. Mamlakat orqaga qarab ketaveradi agar unday aprichniklarga o'xshab xizmat nima qilsa, bunga обращение qilsa. Bu yerda albatta qirg'iz xalqi bilanmiz. Albatta bo'lamiz, bizning qo'shnilarimiz, albatta tuqqanimiz. Qirg'izistonning rivojlanishini ko'rish mana bizga ham baxtda. Albatta. Biz Qirg'iziston yomon bo'lsin yoki qirg'izlar O'zbekiston yomon bo'lsin demaydi. Biz har doim taraqqiy qilsa deymiz-da, Bekzod. Qanday mazza-ku mana taraqqiy qilsa, men har doim shunday fikrlayman-da. Boy bo'lsa, rivojlansa shuncha hurmat qilaman. Mana biz uyda ham shuni tarbiya, onamiz aytadi. Boy bo'lsa, masalan, zo'r-ku deydi. Uni nima kerak bo'ladi? Hasad qilib, ko'ra olmay. Mana shu bizning jamiyatlar, mana shu O'rta Osiyoda, Turkistonda yashaydigan xalqlar mana shu masalada tarbiyalanaverishimiz kerak, tafakkurni oshiraverishimiz kerak. Bir-birimizga hasad, u yaxshilik olib kelmaydi. Biz faqat bir-birimizni qo'llashimiz kerak. Mana yaqinda Farg'ona vodiysiga borib keldim. Qo'qonga Buvayda degan joy bor, bilasiz. Buvayda. O'sha yerdan bir bloger chaqiribdi-da. O'tirdik mehmon. U keyin Buvayda haqida bunday informatsiya olsam, Bekzod nima deyapti? Buvaydaliklar bir-birini qo'llar ekanda. Xuddi mana bu bir kichik xalqlar bo'ladi-ku, bu kichik xalq, kichkina nimalar va masalan, обществолар. Masalan deyapti, kimdir tadbirkor bo'lmoqchi shu Buvaydada, masalan bir yigit chiqdi. Masalan, o'g'limizmi sizni chiqdi-da, men tadbirkor bo'laman, yordam kerak deyapti-da. Unga Buvaydadagi boylar shu pul berar ekan. "Men qil bolam, eplab ket, qil." Haligi bola birinchisida masalan qil olmadi, sinib ketdi. Keyin, "Mayli, hech narsa qilmay, yana qil, yana pul berishar ekan." 3 marta pul berishar ekan. Agar 3-chisida ham qila olmasa, endi uzr, endi sen epla olmaysan ekan, boshqa ish, boshqa hunaringni qil. Va shunaqa splachon, ya'ni nima deydi? Birikkanda. Qoyil qoldim. Hammalik ana ishonchmi degan katta nimalar bor. O'sha yerda ekan. O'sha Buvaydada ekan nimalari. Haligisi tashkil qilgan odamlar. Ana shunday bo'lish kerak dedim-da. Mana millat qachon kuchayadi? Bir-birini qo'llasa kuchayadi-da. Qo'llash kerak bir-birini. Va qirg'izlarda ham albatta mana shu narsani ko'rishimiz kerak. Bu qo'llash kerak. Mana shu liderlar haqiqatan ezgu niyatda Qirg'izistonni rivojlantirishni xohlayaptimi? Albatta ularni qo'llab-quvvatlash kerak. Ana shundagina yaqin kelajakda albatta yana boy, badavlat va buyuk Qirg'izistonni ko'ramiz. Chunki baribir natija beradi-da, baribir islohotlar natija beradi. Mana bizda beryapti-ku natija. Mana hamma yomonlaydi, boshqa qiladi, ko'p negativ ko'p-ku. Lekin natijani berayotganligi ko'pchilikka mana Shuhrat akam aytganda, ularga yoqmaydi dedi-ku. O'zbekiston bir yutuqqa erishsa, o'shani ham ko'ra olmaydi-da. Xuddi bir begona davlatda yashayotganday. Mana shu hayron qolarlar-da. Shuning uchun endi Qirg'izistonga Xo'p, bular qattiq o'qiganlar nimaga bu lider sifat kachtolar qayerdan kelgan? O'zi kecha men shu materiallar bilan tanishib, ko'rib chiqyapman. O'sha kitoblarini ham ko'rdim. Kitob ham yozgan bu kishi. Polshada yashagan 4 yil. Yo'q. Polshada yashagan, Polshada o'sha chiqib ketganda Polshaga o'sha Polshada memuarlar yozgan bu odam, o'sha o'zining hayotini, nimasini 10 yillik o'sha siyosatga qanday kirganligi va bir nechta hujjat filmlar ham ko'rdim, qirg'iz tilida nima qilingan. Kачество bor,
liderlik kachesi yoshlikdan bo'lgan ekan. Mana o'qituvchilar gapirib beryapti. Endi aytishlaring mumkin, ha, o'qituvchisi maqtayveradi degan shunaqangi izohlar ham bo'ladi. Lekin shuni aytmoqchimanki, butun qishloq menimcha baribir o'sha liderini menimcha o'sha yerdan chiqqanligini faxrlanadi baribir. Mana masalan, har bir qishloqdan bitta katta odam chiqsa, qancha faxrlanamiz, ha? O bizdan chiqqan mana odam zo'r bo'lib ketdi. Ular aytayaptiki, o'sha o'qituvchilari, bu kishining amakilari gapiryapti, boshqa qarindosh urug'lar, qo'ni-qo'shnilar Sadir deyapti, yoshligidan ma'lum edi u bolani katta odam bo'lishi deyapti-da. Yoshlikdan. Shu 7 yosh maktab o'quvchi payti. Endi u qirg'izlar qoni qaynoq xalqi, jangari xalqi. Qirg'izlar jangari xalq haqiqatan. Ular sal nima bo'lsa soladi. Shu masalada qirg'izlar qoyil qoladi. U haqiqiy jangari xalq, u avangard. Ular gvardiyada har doim o'sha janglarda o'sha qadim zamonlardan bular eng o'sha lider nimalardan bo'lgan, kachestvolari bor. Qishloq urushar ekan. Endi borda hamma joyda. Bu butun O'rta Osiyoga o'sha nima-ku, mansubku. U qishloq bilan bu qishloq urushadi, ko'cha urushadi, sinib. Shunda aytayaptiki, o'sha boyagi do'stlari o'sha eslashyapti. Sadir kichkina bo'lsa ham yarashtirardi, deyapti-da. Masalan, borib buni o'zi atletichni ko'rinishi mana baquvvat yigit edi. Masalan, u bemalol ursa uradi ham. O'zi chayir, fizvosni bitirgan. Fizvosda o'qiydi bu Sadir Japarov. Fizkultura, jismoniy tarbiya. Ammo shunaqa kachestvasi bor ediki, u diplomatlik qobiliyati ham bor. Yarashtirardi mana hamma. Shuning uchun hozirgacha Sadirni yaxshi gap bilan yaxshi nimalar bilan eslaymiz, deyapti-da. Sovet armiyasida xizmat qilganda ham o'sha serjant unvonini olgan atlichnik nima deydi. Liderlik qobiliyati ma'lum-da bu odamni. Va mehnatkash. Begzod, mehnatkash. O'sha oilada masalan juda katta-da bular oila, 11 tami farzand. Sadir Japarovlar, o'sha opalari, aka-ukalari 11 kishi yoshlikdan otasiga mehnatni o'rgatganda otasi. O'zi o'sha nimasi ham gapiryapti, o'sha singillari adashmasam opchasimi, singlisimi gapiryapti, otam qamchi bilan urardi bizni deydi. Aytganini qilmasak endi bir narushani qilib qo'ysak qamchi bilan urardi deydi. Lekin eng Sadir uncha kaltak emasdi deydi. Chunki aqlli edi deyapti-da. Bilan otamga yoqardi shu o'g'li. Sadirdan o'rnak olinglar deb ko'p aytar ekanda otasi ham. Ma'lum edi, yoshligidan ma'lum edi, Sadir o'zi mehnatkash edi deyapti-da. Otamning yonida doimo nima ish bo'lsa, o'shani qilardi, hech qachon ishdan qochmasdi. Seli ustrimlyonni deydi-ku, ya'ni maqsadni olsa albatta yetadigan yigit deyapti-da, Sadirni. Ustойчивый. Ustойчивый. Sovet armiyasida mana a'lochi sifatida ko'krak nishoni bilan taqdirlanib qaytadi. Haligi nima deydi? Yigit bo'lib qaytdi-da. O'zi armiyadan qaytgandan ilgari chiroyli bo'lib kelardi yigitlarimiz. Siz eslolmaysizda, endi biz kutib olardik, tog'alarimiz rost kelardi armiyadan, bravo soldat bo'lib. Haligi qizlar boshqa rasmlarni ham chiqardi Xotamaga. Yani Begzod qizlar tegmasdi armiyada xizmat qilmagan odamga. Deydi, u boymi, u paytda unaqa narsa qaralmasdi. Armiyada xizmat qilmagan hech kim bermaydi qizini. U normal erkak emas derishlardi. Mana Sadir Japarov armiyada atlichnik, bravo soldat bo'lib qaytdi. 1989-yil armiyadan qaytgach, ya'ni institutda o'zi institutga o'qishga kirganida Frunze shahridagi Qirg'iz davlat jismoniy madaniyat institutiga o'qishga kiradi. Hozirgi Bishkek, Frunze. Bishkek. O'sha paytda Frunze hisoblangan. Endi o'zi asli Bishkek-ku, qadimgi o'zimizni shahar-ku, Turkistonni. Va mana shu institutda o'qishni davom ettirdi va 1992-yilda trener mutaxassisligi bo'yicha imtiyozli diplom bilan tamomladi. Trener imtiyozli diplom bilan. Va mana shu o'zini sohasida ozgina ishlaydi. 1995-yilgacha Santash dehqon xo'jaligida ishchi ham bo'lib ishlagan. Brigadir bo'lgan, ishchi bo'lgan. Ish mehnatdan qochmaydi-da, Begzod. Mehnatdan qochmaydi, oddiy ishchi ham bo'lib ishlagan, qora ishchi bo'lib ishlagan. Mana aytadi-ku, bular o'zi nima bo'lgan, orqasida paddeshka bor, balabattar degan gaplar yo'q, paddeshka yo'q. Oddiy oila. Oddiy oiladan chiqqan odam, mehnatkash, mana shunaqa o'zini maqsadga erishish, mana prezident bo'ldi. O'zi ham nimada kulib aytayapti-da, bir o'qituvchisi aytayapti-da.
Sadir aytar doimo men hali ko'rasizlar prezident bo'laman desa biz kulardik deyapti-da. Ha, yo bo'ldi, qoyil deyapti-da, o'qituvchi aytibdi. O'sha biz usta uni masxara qilardik, endi masxara emas, kulib qo'yardik deyapti-da. Hali ko'rasizlar men prezident bo'laman derkanda. Buni hurmatli qiladigan yana bitta jihati bor bilasizmi? Bironta qarindoshi hukumat rahbarligiga tayinlamagan. Yo'q. O'zi aytadi. Shunday. Olmayman, kerak emas, ertaga noto'g'ri ixtilof kelib chiqmas. Ha, o'zi ko'p prezidentlari nima uchun ketdi? O'sha boyagi nepotizm, korrupsiya. Sadir Japarov esa shunga yo'l qo'ymaslikni xohlayapti. Haqiqatda mana hozir ham mana qirg'izlar ham o'zlari biladi. Bu kishini ko'p ukalari, nimalari, akalari oddiy haligi, to'g'ri, ichida tadbirkorlari bor. Yaqinda kuyovimi kimdir banki rahbari o'shani yozishgan, mana qo'ydi deb. Lekin bu kishi aytdiki, nimaga men davlatimga, yurtimga manfaat olib keladigan ishni qilsa, qarshilik bildirishim kerak. Chunki investitsiya olib kiryapti chetdan, o'zi pul tikyapti. U amaldor emaski, bank qanaqasini qilyapti. Ha, mana shu tendensiya borda bizda. Shu endi qarindoshini olib keldi, boshqa qildi deydi. Bu butun dunyoda bor narsa. O'sha g'arbda eng rivojlangan davlatlarda ham bor bu narsa. Mana Trampning nimalarni ko'rdingiz. Ya boshqa o'sha prezidentning bolalari prezident bo'ladi, o'sha g'arbda ham. Qirolning bolalari qirol, o'sha azaldan bo'ladi, lekin albatta xususiyatiga qarash kerak-da, talant, iste'dodiga qarash kerak. Masalan, nima uchun u iste'dodli bo'lsa, nima endi o'sha prezidentga qarindosh bo'lganligi uchun u qolib ketish kerakmi chetda? Bu ham mantiqan nimada? Sal noto'g'riroqmi deb o'ylayman. To'g'ri, nepotizmga men qarshiman. Agar o'sha ishga munosib bo'lmasa, u mutlaqo mumkin emas. Qarindoshning mana shu ishga nima qilishi. Xullas, Santaj dehqon xo'jaligida ishchi bo'lib ishlaydi. U ko'tarilishi 96-yildan boshlandi. Olimpika asosida chiqishi 96-2000-yillarda Soltonko'l dehqon xo'jaligi raisi o'rinbosariga ko'tarildi. Xo'jalik raisiga o'rinbosar. Raisni zam haligi bo'ldi-da. Zam председатель deydi-ku. Mana shunda rahbarlik kachestvalari, ya'ni rahbarlik xususiyatlari Japarovni ko'rina boshladi. Bu kolxozni xuddi ilgarigi jamoat xo'jaligini boshqara boshladi. 2000-yildan 2002-yilgacha esa Go'zal Mixat degan o'sha MCJni mas'uliyat cheklanmagan jamiyatning bosh direktori bo'ladi. Bosh direktor. Chunki kommunikatsiya zo'rda bu odamda Bekzod. Mana oddiy dehqon o'sha nimadan chiqqan bola, oddiy oiladan chiqqan bola eplab ketyapti-da. Mana xo'jalik raisiga o'rinbosar bo'lgan paytda o'sha xo'jalikni eplab ketdi. Til topisha oldi, rahbarlar bilan til topisha oldi, ishni eplab ketdi. Ish eplab ketadigan odamlar va sekin-sekin albatta rahbarlar bunaqangi odamlarga kerakdir, rahbarlarga ham ko'tar qilishadi. Albatta. Barakalla deydi. Mana u yigit deydi, haligisi bor ekan, intilishi bor, tortiyapti. Va bu yigitni o'sha Go'zal Mixat MCJga bosh direktor qilib tayinlashdi. 2002-yil va 2005-yillar oralig'ida esa Baliqchi shahridagi kichik neftni qayta ishlash zavodi Nur Neftigazga bosh direktor bo'ladi. Neftigazga boshliq. GSMni boshqardi. O'sha benzin, bilasizlar-ku. 2006-yilda esa Sadir Japarov ma'lumotini, ya'ni ikkinchi ma'lumotni olish maqsadida Qirg'izistonda juda ham nufuzli hisoblangan Qirg'iz-Rus Slavyan universitetining yuridik fakultetini tamomlaydi. Yurist. Ilgari fizruk, ya'ni jismoniy tarbiyachi bo'lgan bo'lsa, endi yurist ikkinchi ma'lumotni ham, ikkinchi oliy ma'lumotni ham oldi va aynan o'sha 2005-yildan boshlab Bekzod Sadir Japarovning siyosiy faoliyati ham boshlanadi. Ya'ni qanday qilib Sadir Japarov kelajak degan muxolif fraksiya bor edi. Aytmoqchi, shu narsani esimdan chiqib aytish, Bekzod, Qirg'izistonda nechta partiya bor deb o'ylaysiz? Rasm nima qilingan, ro'yxatga olingan. Bilmasam, bizda 6 ta edi. Bizda Qirg'izistonda 220 tadan oshiq. Demak, o'zi har doim aytishadi, Qirg'iz demokratiyasi. Qirg'iziston eng demokratik mamlakat deb aytishardi. To'g'ri, afsuski hozir sal reytingi tushib boryapti, lekin balki bu ham to'g'rilanib ketsa kerak deb umid qilamiz. Hukumat rivojlanish uchun endi ba'zi bir narsalardan voz kechishga to'g'ri keladi shekilli-da, hukumat rivojlanishi uchun. Shuhrat akam aytadilar, iqtisod ana bu Den Xiaopin aytganday, mushuk qora bo'lami, oq bo'lami, sichqonni tutsa bas. Boy badavlat bo'lsa nima qilibdi? Mana to'g'ri, endi bu masala mayli, murakkabki, buni mayli boshqa paytda aniq qilamiz.
2005-yil parlament saylovlariga o'sha kelajak degan partiyadan fraksiya safidan parlament saylovlarida qatnashadi, nomzodini qo'yadi Bekzod va Yuqori Kengash deputati etib saylandi. Ya'ni parlamentga, Qirg'iz parlamenti Yuqori Kengash deb ataladi. O'zi Qirg'iziston parlamentar respublika bo'lib keldida, to'g'ri, bular hozir Sedir Japarov bilan Tashiyev o'sha hokimiyatga kelgach, bular endi prezident respublikasiga aylantirishdi Qirg'iziston. Shuning uchun bular haqida o'sha turli xil boya gaplar ketyapti-da. O'sha avtokratiyaga qarab ketyapti degan gaplar bor. Lekin yana boya gapni aytamiz, ba'zan qattiqqo'llik ham kerak bo'ladi shekilli-da, davlatni rivojlantirish uchun. Bu yerda Napoleonning bir gapini eslataman, har doim Napoleon haqida eslaysiz deb aytishadi-yu. Bitta gapi bor bo'lganda Napoleon. Falonchi davlatning podshosi juda yaxshi ekan desa, o'sha mamlakatning omadi kelmabdi deydi. Yaxshi podsho degani u muloyim, nimjon. U davlatning omadi kelmabdi, u ko'pga bormaydi deydi. Ya'ni demak Qirg'iziston mana nechta prezidentni ko'rdi Qirg'iziston. Atambayev, bir Akayev, hatto ayol kishi ham O'tinbayev, Ro'za O'tinbayev, shular nechta prezident ko'rdi Qirg'iziston. Lekin Qirg'iziston demokratiyasi bilan keskin rivojlanib keta olmadi-ku. Demak, balki bu yo'lni ham ko'rish kerakdir demoqchi. Balki mana bu yo'lni ham ko'rish kerakdir Qirg'iziston rivojlanishi uchun. Sadir Japarov o'shanda parlament saylovlaridan so'ng mamlakatdagi norozilik namoyishlari boshlanib ketadi o'sha yili va lolalar inqilobiga aylandi. Inqilob payti keldida siyosatga 2005-yil. Hukumatga qarshi namoyishlar endi Akayev payti. Akayev, birinchi prezident. Aytmoqchi qirg'izlarning buyuk nafaqat qirg'izlarning u bizniki ham hisoblanadi. Aslida Chingiz Aytmatov bilasiz. Butun dunyo biladigan Chingiz Aytmatov prezident bo'lishi mumkin bo'lgan ekan. Qirg'izlar taklif qilgan butun qirg'iz xalqi Chingiz Aytmatovga. Lekin Chingiz To'raqulov rozilik bermaganlar. Endi u paytda Yevropada yashardilar, Lyuksemburgda adashmasam. Va Akayev ham bilasiz, fan odami edi, akademik bo'ldi. Akayev baribir liberal, yumshoqroq odam edi. O'zi Akayev keyinchalik ham o'zini xatolari haqida gapirganda, Bekzod nima deydi Akayev? Meni bitta katta xatoyim Qirg'izistonda mana shu muxolif matbuotga ko'p nima berib yubordim. Ko'p imkon berib yubordim. Akayev paytida o'sha Bishkekda va boshqa shaharlarda xohlagancha o'sha oppozitsiya, muxolifat xohlagancha gazeta chiqargan, xohlagancha nimasi radiosi ham bo'lgan, televideniyasi ham bemalol so'kib yotgan Akayev. Akayev indamagan. Endi o'zi tan olyapti, shu xatom bo'lgan ekan. Ana shu jamiyatni o'sha boyaga muxolif matbuot tarbiyalab oxiri ag'darib yubordi o'zimni deyapti-da.